Ha, man o'zi aslida Dilmusni rahbariman. Nega aynan Dilmus? O'zi Dilmusni ma'nosi nima? Dilmusni ma'nosiga juda ham ko'pchilik qiziqadi. Bugun javob beraman. Dilmus asoschisi Jahongir aka Rahimovni farzandlarini ismlarini bosh harf bo'g'inlaridan yaratilgan brend nomi. Bu nom nafaqat oilaning mehrini, balki brendimizni samimiy va iliqligini ham bildirib turadi. Dilmusni kelib chiqish tarixi qanaqa va nechinchi yil tashkil topgan? Dilmus kelib chiqish tarixi aslida 2019-yildan boshlangan. Bir dona sviter hozir shu darajaga kelishimizga sababchi bo'lgan desam, ishonasizlarmi? Dilmus asoschisi Jahongir aka aynan Instagram tarmoqlariga bitta sviterni rasmini joylaganlar va judayam ko'p narxi qancha degan kommentariyalarga kelishga olib kelgan aynan o'sha sviter. Ertasi kuni Bekbaraka bozoriga borib, aynan o'sha sviterdan do'konga to'ldirib olib kelib qo'yganlar va judayam tezlikda sotilib ketgan. Shu kichkinagina muvaffaqiyat assortimentlarimizni kengaytirishga va Dilmusni filiallarini ko'paytirishga turtki bo'lgan. Siz o'zi Dilmusda kimsiz? Man o'zi Dilmusda brand faceman, hozirga kelib Dilmusda media rahbarlik yo'nalishi bo'yicha ishlayman. Agar sizlarda ham Dilmus haqida qiziqtirgan savolinglar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta javob beramiz.